Xayirli bo'lsin dasturida sizni zamonaviy xonadonlar bilan tanishtirishda davom etamiz. Demak, boshladik. Mana ko'rib turganingizdek, mehmonxona bilan oshxona qo'shilgan studiya. O'zi sizga yoqadimi studiya? Men bunaqa talabgor emasman. Stullarning ranglariga gap yo'q. Haqiqatan ham chiroyli. Og'irmi, yengilmi? O'g'irgina. Dilfuzaga e'tibor bering. Uyimizning klassika usulida qilingan qandillarimizga qarasangiz, boshqacha chiroylarimiz qani endi? Yo'q, bu dekor. Quyosh nuri to'g'ridan to'g'ri tushib turibdi. Uy yorug'. Hiç kanaka çıralarını yakışık hacet hamıyor. Bir çoyam demle vermedi, suam vermedi. Uyuyla digen bu kesiz, elbette böyle çay içeğimiz edil Füzefe. Assalamu alaikum. Xayrli bo'lsin ko'rsatuvida yana ko'rishib turibmiz. Men realtor Shahzodaman. Bugungi Yakkasaroy tumanidagi 2 xonali uyimizni sizlarga ko'rsataman. Uyimizning tashqi fasadi bir ko'rganda insonni esida qoladigan, rosa ham chiroyli. Uyimiz 5-chi qavatda joylashgan. Eshik qo'ng'irog'i chalinyapti. Xaridorimiz ham keldilar. Assalomu alaykum. Sizlar yaxshimisiz? Tuzimisiz? Yaxshi kelib qoldingizmi? Xonsizmisiz? Ha, albatta. Ko'rsatadigan uy shumi? Shu. Xo'p, nimadan qayerdan boshlaymiz? Assalomu alaykum. Men Dilfuza Salibekova bo'laman. Men shu uy olish maqsadida Xayrli bo'lsin dasturiga murojaat qildim. Uyimiz 2 xonali bo'lib, 64 kvadrat metr. Studiya usulida qilingan. Mana bugun Shahzodaxon bugun menga 2 xonali uyni tavsiya qildilar, lekin 2 xonaligini ko'rib ozgina kayfiyatim tushdi. Dilfuzapa, yaxshimisiz? Qiynalmasdan topib keldingizmi? Yakkasaroy tumani sizga qulayroqmi? Qiynalib qolmadingizmi? Bo'ladi. Bu ko'p qavatli bino ham juda ham yoqdi, chunki tashqarisi, ya'ni uyni tashqi qismlari juda ham chiroyli qilingan, juda ham toza, ozoda. Yurganda insonlarni havosi keladigan darajada hozirgi ko'p qavatli uylarni oldi juda ham mashinalar to'lib ketgan. Bularni avtoturargohi yer tagida bo'lganligi yoqdi. Bolalar o'yingohi ham bor va u bexavotir joyda. Qaysi tumanda turardingiz? Biz Uchtepa tumanida turamiz. To'g'ri, ozgina uzoqroq lokatsiya bo'yicha yetib keldik. Men imkonim bo'lganda Mirzo Ulug'bek, Yakkasaroy tumanlaridan uy olgan bo'lardim. O'zim Uchtepa tumanida ko'p qavatli uyda yashayman. Uyimiz o'zi 3 xona. O'sha uyimizni kengaytirish niyatimiz bor, xudo xolasa. Mana ko'rib turganingizdek, mehmonxona bilan oshxona birga qo'shilgan studiya. O'zi sizga yoqadimi studiya? Bunaqa studiya uslubida to'g'ri uylarni birinchi marta ko'rib turishim, jam bunaqa talabgor emasman, lekin balkim yaxshi jihatlari bordir. Dilfuz aka, birinchi studiya bo'lgani unaqa yoqmadi. Qarashlaridan bildim. Eshikni ochib kirib kelishimizda juda ham katta zal deymizmi, zal bilan qarshilashdim. Ya'ni studiya uslubida qurilgan uy ekan, ayni damda oshxonasi va ayni damda o'tiradigan joylari ham birlikda. To'g'risini aytsam, menga bu uslubda qurilgan uylar uncha yoqmas edi. Demak, hozir shu turishda uyimiz tayyor. Ha, albatta tayyor. Ya'ni tamoman bitgan deb hisoblaymiz. Bitgan. Chunki mebellarni ham qurib qo'yibsizlar. Uyimiz bitganiga, ta'mirdan chiqqaniga 1-2 oy bo'ldi. Bu uy sotdi. Hali hech kim yashamagan bo'ldi, yangi uy. O'zgartirish kiritsa bo'ladimi yoki bo'lmasam shu uslubda sotiladimi? Bu endi o'zingizning xohishingizga qarabdi. Agar bu narsa xohlasangiz, uni sotib olganingizdan keyin o'zingiz bemalol qo'ysangiz ham bo'ladi. Yaxshi. Mana ko'rib turganingizdek, oshxonamiz qaymoqrangda. Hamma kerakli narsalari bor, hammasi tayyor. Maishiy texnikalarimiz nemis brendidan olingan. Ko'rib turganingizdek, hammasi yaxshi, chiroyli qilib, did bilan qilingan. Ko'rinib turibdi, sifatli, hammasi yaxshi. Uyimizda kirib yashash uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Uyimizda maishiy texnikalardan 2 ta konditsioner, 1 ta kir mashina, 1 ta muzlatgich, pechlar bor. Muzlatgich. Xo'p, ochib ko'rsa bo'ladimi? Albatta. Bu yoq tarafdan ochilganmi? Ha, yaxshi. Demak, hammasi yengil. Bu yoqda pechimiz. Oldin
gazı faslida bu o'rnatilardi. Yaxshi yangi uslubda. Qulay bo'lishi uchun egilib, ochib, yopib. Yaxshi, juda ham oshpazman, juda ham yaxshi ko'rasizmi? Pishirishlarni. Uyimizning issiqlik tizimi ham shkaflarning orqasiga yashirilgan, borligi bilinmaydi. Oshxonamizda juda ham shkaflari juda ham ko'p. Narsalarimni qatga joylashtirayotgan degan muammo ila bo'lmaydi, chunki haqiqatan ham juda ham shkaflari ko'p, juda ham saramjonlab qurilgan ekan. Oshxona mebeli MDF'dan ishlangan, uzun, och rangda. Sen texnikalarimiz ham, sukranlarini ham zamonaviysi qo'yilgan oshxonamizga. Lekin bitta tarafidan shkaflarimizni ozgina rangini boshqacharoq qilib o'zgartirsak bo'lardi, chunki kir tortadigan o'zigini. Bolalarimiz ushab tashashi bor. To'qroq rang bo'lsa ozgina menimcha maqsadga muvofiq bo'lardi. Dilfuzaxon biroz chalg'ib qoldilar. Chog'i gaz plitasining tepasiga havo tortkich o'rnatilmaganini hatto sezmadilar ham. Hozircha uning joyi bo'sh turibdi, balki tez orada o'rnatib qo'yishar. Konditsionerimiz bormi? Konditsioner bor kirovishda. Yo'da shkafimiz bo'lsa kerak kirovishda. Bemalol kiyimlaringizni kelganingizda qo'yishingiz mumkin. Sumkalaringiz. Yaxshi shkafi ham katta ekan. Men kirganimda unaqa ahamiyat bermadim. Bilinmaydigan qilib juda ham chiroyli tarzda yasatilib qurilgan ekan, bit bilan qurilgan ekan, menga yoqdi. Oynamiz qatta. Oyna bu tomonda. Eshigining tagida oyna bo'lgani menga juda ham yoqdi, chunki biz ayol kishi bilasizlar, o'zingizlar ham ayol kishi o'ziga bir marta bo'lmasa ham oynaga qarab chiqib ketmasa bo'lmaydi. Uni ustiga bo'y baravar bo'lgani bu juda ham menimcha ayol kishi uchun muhim narsa deb o'ylayman. Menimcha bu yerga televizor. Televizor qo'yiladi, albatta. Chiroyli stol stullarni ham qo'yib qo'yishlar, mos qilib, interyerga juda ham mos. Dilfuza opa, mana oshxonada bemalol pishir kuydirlarni qilib, o'ta bemalol manza qilib o'tirsanglar bo'ladi. Oilaviy. Yaxshi, to'g'ri-yu, lekin nega endi to'rttali qo'ygansizlar mehmon kelsa? Qotta ham siqsa bo'lardi, sindirsa bo'lardi-ku. Endi siz xohishingizga qarabdi. Chunki o'zingiz bilasiz, biz o'zbek xalqi mehmondo'st, mehmonsevar xalqmiz. Uyingizga mehmon kelishi bor, chunki ham oshxona bilan zal bitta bo'lgani uchun so'ragan joyimiz. To'g'ri gapirasiz, bu o'zimni xohishimga qarab. Yevropa stilida qilingani uchun ham 4-4 ta qilib qo'yilganda. Endi oilangizda nechtaligiga qarab ham. Oilamiz shunaqa katta emas, kichkina, lekin baribir mehmondor. Albatta. Juda ham sevadigan millatmiz, o'zingizni ham yaxshi bilasiz. Mana Dilfuza opa, hamma yoqdan unumli foydalanilgan, bu yoqqa bemalol rasmlaringizni, esdalik kitoblarni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Hammasi qulay qilingan, joydan unumli foydalanilgan. Yo'q, ko'rinib turibdi, juda ham chiroyli. Dilfuza opa, mana e'tibor berganingizdek, bu yerga televizor qo'yiladigan joy. Bemalol xohlagan o'lchamingizda qo'ysangiz bo'ladi. Keyin devorlarni teshib unaqa qilish ham kerak emas-da. Mana hamma rezetka va kabel simlari o'tkazilgan. Ha, buni juda ham chiroyli qilib o'plashibdi. Ortiqcha simlarni tortib, oldini oladigan qilib chiroyli qilib. Konditsioner qo'yishibdi, muzlatgich qo'yishibdi, pechlarni o'rnatishibdi. Shu bitta televizor kamlik qilibdi-da. Shu katta televizor o'rnatishganda shu bugun shu bir to'lasi ko'chib kirgan bo'larmidim. Stullarning ranglariga gap yo'q, haqiqatan ham chiroyli. Og'irmi, yengilmi? Og'irgina ekan. Qirilmaydigan, nam tortmaydigan stollardan bo'lsa kerak. Endi hammasini ehtiyot bo'lib ishlatsangiz, hammasi yaxshi bo'ladi, uzoqga yetadi. Polimizga qaraydigan bo'lsak, polimiz tarkibdan ishlangan, hech qanaqa radiatorlar yo'q, hammasi issiq bo'lsa kerak. Issiq bo'lmagan. Bu yog'iga mana kuzdan keyin qish keladi, bu juda ham muhim. Ayniqsa bolali oilaga. Boya Shahzodaxondan so'radim, radiator bormi yo'qmi dedim, lekin o'zim ham qarab chiqdim, qidirib chiqdim, lekin topolmadim. Chunki to'g'ri, konditsioner yoz bilan ishlatasiz, qish bilan yana ishlatsangiz, unda butun topgan pulingiz chiroyga to'kka ketadi. Baribir qish kelyapti, chunki xona juda ham katta. Keyin so'rasam, bilsam, demakki
istiqbol qilingan ekan. Ya'ni bemalol konditsionersiz, radiatorsiz, bemalol qishda oyoq kiyimsiz, bemalol bolalaringiz ham, oilangiz ham miriqib yashasangiz bo'ladigan xonadon ekan. Gilamlarimiz ham o'ziga mos, chiroyli da, bor yo'qligi ham bilinmaydi. Lekin sal ochiroq ekan. Bolalik xonadonga endi kirib o'tib ketmasmikan? Lekin menimcha rangiga moslashtirib qilingan bo'lsa kerak. Kirib o'tib ketishdan qo'rqishimiz ham kerak emas, chunki hozir qatga qaramasangiz hamma yoq yangi joylar ochilib yotibdi. Bemalol tozalab yuvib berishadi. Ko'rasiz, texnologiyalarimiz hozir rivojlangan, hamma narsani ilojisi bor deyasiz. Yaxshi. Dilfuza e'tibor bering, uyimiz ne klassika usulida qilingan, qandillarimizga qarasangiz boshqacha o'ziga yarasha. Shahzodaxon juda ham kreativ uslubida qilingan ekan. Chiroqlarimiz kuyib qolsa deyman. Alıştırış qiyin bo'lmasmi? Yo, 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 qiyin bo'lmaydi. Menga eng yoqqan tarafi mana shu mebellarimiz bo'ldi. Nima deysiz? Mana eng yaxshi ko'radigan rangim. Ha, o'tirib ko'ring. O'tirib, o'tirib, bemalol. Mana eng yaxshi ko'radigan rangim yashil rang. Endi bekor o'tirmasdan choylarni damlab ko'ring bemalol. Bo'ladi. Mana ko'rayotganingizdek, rosa ham yumshoq mebelimiz. Bu keyin qiynalmaysiz, ko'rayotganingizdek oyochalari bor. Bemalol joyiga almashtirishga, tegini tozalashga hech qanaqa qiyinchilik bo'lmaydi. To'g'ri, o'zi misol uchun har doim bir xil bo'lmaydi. Interyerni o'zgartirishga ham qiynalmas ekan odam. Ortiqcha narsa yo'qligi, shkaflari yumshoqligi, mebelli, balonligi, kattaligi yana ta'kidlab o'taman, meni o'zim yaxshi ko'rgan, ya'ni ranglarimda bo'lgani bu juda chiroyli. Menimcha bu studiya shaklida qurilgan uylar ham yomon emas ekan. Dilfuza opa, sizga keyin yana bitta narsa ko'rsatmoqchi edim. Siz bemalol o'tiravering. Gullarga qiziqsangiz agar, mana bemalol gullarni idishlar, xohlagan joylaringizga qo'yib, katta-katta gullarni uyingizni chiroyli qilib turish uchun, yashil divanlaringizga mos bo'lib turish uchun qo'ysangiz bo'ladi. Qiziqaman, lekin suv qo'yib turmasangiz ular sovib qoladi. Undan ko'ra yaxshisi menimcha sun'iy gul qo'yib qo'ysak, hammani ham vaqti muammidi, ham qishin yozin. Ham yashil bo'lib turadi. Yashil bo'lib chiroyli bo'lib turadi. Albatta, dekorlarimiz afrikancha usulda qilingan. Uyimizni qilgan odam rosa tarixga qiziqsa kerak, tarixiy narsalari ko'p ekan. Shu jihatlari ham, shu taraflari ham menga yoqdi. Yomon emas. Dilfuza opa, mana mana bu o'rindiqimiz ham rosa ham chiroyli, ham yengilligini bemalol ko'tarsangiz bo'ladi, ham rosa ham o'tirishga qulay. Juda ham antiqa bo'ldi. Antiqa qilingan. Yig'ib qo'ysa ham bo'lar ekan, ko'rmasin. Shahzodaxon, bu devorlarimizni bo'yasa bo'larmikan? Bu albatta devor, oddiy devor. Yo, yo, bu gul qog'oz, albatta bo'yasa bo'ladi. So'raganda aybi-yu, bu gul qog'ozlarimiz Xitoynikimi, Italiyanikimi? Yo, bu italiyani gul qog'ozi, ko'rganingizdek, chunki yuvsa ham bo'ladi, ustidan bo'yasangiz ham bo'ladi. Gul qog'ozlari italiyaniki bo'lganidan mas'ul, lekin mana shu shkaflarimizga moslashtirilgan bo'lgani, ya'ni qaymorang bo'lgani, har xil gulli, har xil rasmli bo'lmagani, ya'ni hamma joyiga bir xil qilib qo'yilgani menga alohida yoqdi. Mana Dilfuza opa, yog'imizda ham o'ziga mos dekorlarimiz bor, kichkina oynachalar qilingan. Uyimizga moslab. Men bunaqa chiroyli katta devorga to'g'risini aytsam, oilaviy rasmimizni ham bo'lardim. Albatta, juda chiroyli bo'ladi. Qolgani to'g'ri, uyog'ga o'zgartirish. Bizga uch qolgan narsa, lekin meni fikrimcha qanaqadir yoki bo'lmasam tabiat manzarasimi kattaroq rasm yoki portret ilgan bo'ladim, chunki devor o'shanga yarasha katta, uyi ham menimcha bitta oddiy rasm ham to'ldirib boshqacha qilib o'zi boshqacha qilib turadi. To'g'ri, tabiat manzarasini qilsangiz rosa ham chiroyli bo'ladi, chunki mana bu dekorlarimizga, divanimiz ranglariga rosa ham mos bo'ladi. Endi qayerga o'tamiz? Balkonga o'tamiz. Balkon bir emas, ikkita balkonimiz bor.
Ben yine bitti narsaga to'xtab o'tib ketmoqchiman. Uyga kirganda bag'ri diliz ochiladi yorug'ligidan. Quyosh nuri tushib turibdi. Bir xil xonadonlarga kirsangiz, kirsanglar qorong'ulikdan ichingiz siqilib g'alati bo'lib uyi atmosferasi, uyi aurasi qanaqadir sizlarni itaradi tashqariga. Dilfuza opa, bu fransuzcha balkon. Unaqa katta ham emas, kichkinagina, chamgina balkon. Chiqib ko'ring. Qo'rqmaysizda ertaga kichkina bolacha bo'lsa ham, meni tushib ketmaydi katta balkondan ko'ra. Uyi 5-chi qavatda bo'lganligi meni hech ham qo'rqitmadi. U unaqacha ahamiyatga ega emas narsa, chunki Uchtepadagi uyimiz ham 4-chi qavatda, ya'ni o'rganib qolganmiz. Uning ustiga liftlari bor ekan, juda ham osongina chiqib tushar ekansiz. Oldin hamma qo'rqardi tepa qavatdan uy olishga. Hozir teskarisi, baland qavatga odamlarning talabi oshib boryapti. Eng asosiysi balkonlarimizdan tashqariga chiqib qaraganingizda, ayniqsa kechasi menimcha deb o'ylayman, juda ham shaharimiz chiroyli ko'rinadi. Pardalari ham rosa nafis qilingan, ranglari ham rosa chiroyli tanlangan, Turkiya matosidan qilingan. Yaxshi, yo'q, uni moslashtirib qilingani shundoq ham ko'rinib turibdi. Bir choy ham damlab bermadingiz, suv bermadingiz. Uy oladigan bo'lib kelsangiz, albatta buni choy ichamiz deb bizafa. Bo'ldi, unda keyingi xonalarni tezroq ko'rsatib. Bu xonamiz, yotoqxonamiz. Kirib ko'rsangiz bo'ladi. Bu xonamiz ham juda ham oppoqqina ekan, chiroyli ekan. Albatta. Xonalarimiz ham bor ekan, buni chiroylarimiz qani edi. Yo'q, bu dekor qilib, uyga mos qilib, uy stilida qilingan-da, bu o'zi qandil emas. Chekalarida kichkina turgan o'sha qandil. Sizga uy o'lchovlarini aytaman, 3.5x7. Keyin eshigimizga qarasangiz, eshigimizni umuman ovozi chiqmaydi. MDF'dan ishlangan. Uyga ranglari ham uyga mos e'tibor bergan bo'lsangiz. Eshiklari ham balandgina ekan. Baland 2.5 metr, chunki uyimizni o'zini ham uyimizni bo'yi baland 3.5. Haqiqatan ham baquvvat. Agar dovush chiqarmasa, ovoz chiqarmasa, lekin unda yaxshi. Menga uyi balandligi yoqdi. Balon uyda parda ilsizam pardalar ham yabichni chiroyli turadi. Shkoplaringiz ham balon bo'lib tursa, ular ham chiroyli turadi. Ham balon uylarni yana bitta yaxshi tarafi, uyingizni juda ham keng qilib ko'rsatadi. Mana, u ham boyagingiga o'xshagan kichkinagina balkoncha fransuzcha. Uyimizning yutuqli tarafi, uyimizda 3-ta balkon bor. Xonamizni dekorlari yumshoqgina. Ko'rganingizda temirga o'xshaydi. Men haqiqatan ham uni temir deb o'ylabman. Bu yotoqxona mebelimiz 220x220 baxmalli, chiroyli qilib, oppoq qilib, xonamizga mos qilingan. Dilfuza opam gapiradilar deb o'yladim, lekin indamadilar. Parda stoli yo'q. Mening uchun uncha ahamiyat bermadilar, sezmay qoldilar shekilli. Lekin xavotir olmasa bo'ladi. Joy yetarli. Kichkinagina shu shiringina gilamchamiz ham yo'q. Yumshoqgina. Mebelimizga juda ham moslashtirilib qo'yishdi shakli, juda ham chiroyli, bir-biriga mos. Yurgan sari odam yurgisi keladi. Yumshoq qor ustida yurganga o'xshaydi. Ya, yomon emas hammasi. Bu shkaflarimizni ko'ring. Bor ekan, shkafni ham chiroyli qilib, menimcha mebelimiz bilan moslashtirib qo'yilgan bo'lsa kerak. Juda ham chiroyli. Shu bitta e'tirozim bor Shahzodaxon, chunki uyi bo'yi haqiqatan ham balon bo'lgani uchun shkafimiz ozgina ajralib qolmaganmikan siz nazaringizda? Nima deb o'ylaysiz? Menimcha bo'y baravar qilinganda balkim yana ham boy ko'rinarmidi deb o'ylayman. To'g'ri, tan olaman. Shkaf ozgina kichkinaroq, uyi o'lchoviga qaraganda kattaroq shkaf qo'ylsa yaxshi bo'lardi. Ishlari ham oddiy qilingan ekan. Hozir bilasiz, hozir hamma joyda, hamma yerda kupeli eshiklar moda bo'lgan. Modada emas-ku hozir. Endi bu ham qanaqadir stilda. Dedi, o'ziga yarasha farqli bo'ladi, to'g'ri aytasiz. Keling, sizga endi yuvinish xonamizni ko'rsataman. Rangi
O'sha qaymoq rangga sodiq qolgan. Ichi albatta kafel, yaram kafel. Issiq pol qilingan, chunki kafel qishda rosa muzdek bo'ladi-da. Issiq pol qilingan. Mana kirmoshinamiz 6 kilolik. Judayam yaxshi. Oynalarimiz ham bor ekan. Menga eng yoqqan jihati mana mana shu ko'pchilik ta'mirdan chiqqan uylarda kirmoshinaga joy ajralsin. Yani ajratib, qo'l yuvishi, muvannikdan ko'pchilik hozir voz kechadi. Men shu narsasiga haqiqatan ham yoqtirdim. Buni juda ham boplashibdi. Ko'pincha uylarga borsangiz, har xilda hozir dush kabinasi yoki vanna qilinibdi bu uyimizda dush kabinasi qilingan. Bu ham kupega o'xshagan. Ochib yopdim. Kim bo'ladi? Ko'rsangiz bo'ladi. İşletilmaganiga dushlar ham chiqib ketdi. İçidagi santexnikasi ham zamonaviy. Ko'p imkoniyatlari bor. Asosiysi uzoqqa chidaydi. Ko'pchilik yuvinish xonasiga kirganda nega vanna yo'q deb sal boshqacharoq qarashadi-da. Lekin Dilfuza buni qoqmadilar. Ularga qaytamga dush kabinasi bo'lgani yo'qdi. Mana shu qo'l yuva deganlar, bitta shkaf qildirsa ham bo'lar ekan. Yuvinish xonasi bo'lgani uchun har xil mana gigiyenik vositalarni ishlatishga yoki qo'yishga juda ham qulay bo'lgan bo'lardi deb o'ylayman. Faqat shu bitta shkaf yo'qligi, shkaf qurilmaganligini hisobga olmasak, lekin menga kengligi, ichida qo'yilgan hamma narsasi yoqdi. Mana Dilfuza opa sizga tavsiya etgan, ko'rsatmoqchi bo'lgan uyim shu edi, 2 xonali. Buni kvadrat metriga keladigan bo'lsak, 64 kvadrat metr. O'tiring. Hammasi yaxshi, chiroyli bo'lsa, lekin siz menga narxni aytmadingiz-ku siz buni. Narximi? Narxini endi o'tirib gaplashamiz, Dilfuza opa. Mana shunaqa deb o'ylayman, qani endi bir o'tirib bozorlashilichi siz bilan. Xo'sh, Dilfuza opa, mana uyimizni ko'rdingiz, yoqqan bo'lsa kerak. Uyimiz yangi qurilgan uylardan 8 qavatli, 5-chi qavatida bu. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 1 kvadrat metriga 14 million so'm. Dan to'g'ri keladi. To'g'ri keladi. Sahar qimmatroq emasmi? Keyin bizaga ozgina qimmatli qiladi. Bo'sh uy olsangiz, o'zingizni didingizga qarab, nimani qatga qo'yib, nimani joylashtirishni o'zingiz juda ham yaxshi bilasiz va o'zingizni fikringizga, xayolingizga, orzu-havosingizga ko'ra o'sha narsalarni ta'mir qilib, remont qilasiz. To'g'ri, bu uyga jihozlar bo'lgani uchun ham o'shanga nisbatan menimcha ozgina qimmatroq bo'lsa kerak. Xaridorlarga narxini aytsak, doim buncha qimmat deb aytishadi, lekin bu uyga anchagina mehnat va pul sarflangan. Menimcha uy qimmat emas, to'g'ri narxlangan. Endi tushib berarmikanlar? Uy egasi bilan gaplashamiz. Siz, men uy egasi o'tirib gaplashamiz. Qachon gaplashamiz? Endi sizga to'g'ri kelgan vaqtda tushib beradilar. Endi qancha tushib berarkanlar? 500 dan 1 million gacha kvadratidan tushib beradilar. Xohlasa, antiga 500 dan. Endi qancha menga arzonroq tushib bersalar, shuncha yaxshi, chunki o'zingiz bilasiz, uy kichkina narsa emas, pul ham kichkina miqdorda emas. Albatta. Yana boshqa agarda uylaringiz bo'lsa, iloji bo'lsa ko'rsatsangiz agarda. Endi agar bu uyga kelishib olarsak, Xudo xolisi hammasi yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Xudo xolisi. Agarda uyimizni egalari agar yo'q cho'miman desalar, unda boshqa uylaringiz bo'lsa, ko'rsatsangiz, men ham yo'q demasdim. Hozir sizga rasmlarini ko'rsataman. Xuddi shu uy agarda 2 xona emas, 3 xona bo'lganda edi. Talashib ham, tortishib ham o'tirmas edim. Qaniydi sotib olsam deb, ertaga ertalabdan kirib kelib yashasam deb fikr qilaman. Afsuski 3 xona emas, 2 xona bo'lgani ozgina meni xafa qilib qo'ydi. Mana bu yevro remont qilingan. Kvadrat metri qancha bo'ladi? Buni kvadrat metri 65. Bu ham yakkasaroy ekan, juda yakkasaroy. Xonali. G'ishli uylardan ekan menimcha. Puli ham 12-13 ming atrofida aylanadi-da. Boyagi narxdan sal tushunadi. Bu ham yangi qurilgan uylardanmi? Yo'q, bu ikkilamchi bozordagi uylardan. Ha, o'shancha arzon ekan-da.
Lekin yomon emas. Shahzodaxon ikkinchi uyi ko'rsatdilar rasmlarini. U uy ham juda ham chiroyli interyerlar bilan juda ham chiroyli yasatilgan ekan. Endi to'g'ri telefonda ko'rgan boshqa, ko'z bilan jonli ko'rgan boshqa deb o'ylayman. Ikkinchi uyimiz ham yoqdi, lekin u ikki xonali bo'lgani uchun uni ham olmasalik kerak deb o'ylayapman. O'zingiz borib ko'rganingiz, o'z ko'zingiz bilan ko'rganingiz boshqacha. Xudo xolisa telefonlashib uni ham sizga ko'rsatishga harakat qilaman. To'g'ri, endi Shahzodaxon gap bunda. Endi bu uyga gaplashdik, narxlarini bildim. Menga dedimki, yoqdi, yomon emas. Ham yangi qurilgan uylar zamonaviy hammasi, hamma ichidagi butun jihozlar hammasi zamonaviy shaklda did bilan qurilgan, yasatilgan, ta'mirdan chiroyli chiroyli chiqqan. Unga men hech narsa deya olmayman, gap yo'q, lekin oldin oilam bilan maslahatlashib to'g'ri kelsa, uyimizning egasi bilan ko'rishib, bozorlashib yana kelishib olamiz. Yoki olmaymiz deb o'shanda hal qilamiz. Ha, agarda bo'lmaydigan bo'lsa yoki kelisha olmasak, mabodo boshqa o'sha uylaringizni ham xudo xolisi bor, telefonlashib, ko'rishib borib, yana ko'rsatib kelasiz degan umiddaman. Rahmat, sog' bo'ling, yana ko'rishamiz. Rahmat. Eslatib o'tamiz, Yakkasaroy tumanidan birinchi taklif etilgan 2 xonali uy 8 qavatli yangi turar joy majmuasining 5-chi qavatida joylashgan bo'lib, uning umumiy maydoni 64 kvadrat metr. 1 kvadrat metri 14 million so'mdan baholangan. Yakkasaroy tumanidagi Kilamchi bozordan tavsiya etilgan 2 xonali uyning umumiy maydoni 65 kvadrat metr bo'lib, uning 1 kvadrat metri 12 million so'mdan narxlangan. Xo'sh, xaridorimizning so'nggi qarorlari qanday? Baribir 3 xonali uy olish niyatida turibmiz. Chunki nega o'zimizni uyimiz ham 3 xonali bo'lgani uchun 3 xonadan 2 xonaga o'tish bizga to'g'ri kelmaydi deb o'ylayman. Men ularga yana 3 xonali uyni tavsiya etaman. Albatta Dilfuza aka orzulardagi uylarni topishga yordam beraman. O'ylaymanki, keyingi safar ko'p xonali, keng, chiroyli, mana shunaqa chiroyli uylarga o'xshagan uylarni yana ko'rsatarlar degan umiddaman. Sizni tushundik. Realtorimiz Shahzodaxon 3 xonali uylarni topishga hozirroq kirishadi. Natijani esa albatta sizga ma'lum qilamiz. Aziz muxlislar, sizga biz tavsiya etgan uylar yoqdimi? Fikrlaringizni Telegram yozilimizda kutib qolamiz.